Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov. Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, birinchi navbatda yana bir bor aytib o'taman. Mana shu qizil knopkacha chiqadi, shuni bosib qo'yinglar azizlar. 1000 ta like to'plasak agar, xudo xohlasa, dahshatini yana chiqaramiz. Mana shunaqa. Azizlar, 1000 ta like. Shuni videodan oldin shuni like bosasizlar. Azizlar, mana keldik kvartiramizga. Adresi Samarqand shahar Dagbitskiyda, 4-chi etaj, 60 kvadrat azizlar, kvadrati. Azizlar, narxi 307 ming dollar. En qizig'i hamma narsasi ichida, ya'ni ki dogovorni yozdilar. Dogovorni, ya'ni narxi yana tushadi. Kelib dogovor qilsalaringiz, kommentariyada nomer bor, biz bilan bog'lanib kelishingiz mumkin. Hozir boshlaymiz obzorni. Qani ketdik. Mana biz hozir zalda ko'rishingiz mumkin. Patologlar gipsa karton figura qilingan azizlar. Mana shu kreslomi nimani ko'ryapsizlar? Ichida berishadi azizlar. Yevro remont. Shuni olasiz, kelib yashaysiz faqat. Mana perexoshka azizlar, eshikdan kiraverishda. Ko'rishingiz mumkin. Mana aboylarni ko'rsating, mana aboylari ham italyanskiy aboylar. Chotki ustalar ishlagan bu xonaga. Juda katta mehr berishgan xullas. Mana hozir biz kuxniyaga boryapmiz azizlar. Mana kuxniyada ham konditsioner joylashgan, konditsioner ham ichida. Kuxni naborlar hammasi yangi. Mana azizlar, kuxniyani ko'rishingiz mumkin. Xolodilnik ham bor, mana hamma narsasi bor xullas. Mana azizlar, kuxniyani ham patologga kimsa karton figura qilingan, 2 qavatlik. Ko'rishingiz mumkin. Hozir birgalikda detski spalniga boramiz azizlar. Qani ketdik. Mana bu xonamiz, detski spalniya azizlar, ko'rishingiz mumkin. Bolalar uchun mana. Shkafchasi ham bor. Bir yerda ham aboy qilingan. Kompyuterni stol ham bor. Dars qilsa ham bo'ladi, kompyuter qo'yib ishlasa ham bo'ladi, xolos. Garderobchasi ham bor mana. Bu xonamizni ham patologga gipsa qardim, figura qilingan. Xullas, hamma xonamiz bu yerda mana deraza joylashtirilgan. Derazasi ham bor. Jaluzi qilingan. Eshiklar endi. Azizlar, hozir birgalikda roditelskiy spalniga kiramiz. Qani ketdik. Mana spalniyani ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Mana tashqarini ham ko'rishingiz mumkin. Eng zo'r joyi Dagbitskiyda joylashtirilgan azizlar, Dagbitskiyda bu dom qurilgan, novostroyka. Dokumentlari hammasi bor, kadastr, hamma problema emas dokumentda. Shu yerda nimani ko'ryapsizlar? Ichiga berishadi. Hech narsasini olmaydilar aslan. Azizlar, shkafchani ham ko'rdingiz, termoni ko'rdingiz.
Ana azlar, birgalikda zalni ham ko'rdik, perexoshkani ham ko'rdik, detskiy spalni, ya'ni ki radelskiy spalni ham ko'rib bo'ldik, kuxnani ham ko'rib bo'ldik. Azlar, o'z birgalikda banyani ko'ramiz. Qani ketdik. Mana bu yer ham polni kafel qilingan. Tishkalari ham bor. Bu zalni ham patologiya 2 qavatlik gipsokarton figura qildirilgan. Azizlar, shu nimani ko'ryapsizlar, yana aytaman, chunki har xil odamlar bor, videoni o'rtasidan ko'radi yo oxiridan ko'radi, shuning uchun qayta-qayta aytishim kerak va majburman to'g'risi. Chunki biz aytdik, boshiga aytamiz, ko'pchilik aytadi, narxini ish bul deb so'rashadi. Azizlar, yana aytaman, adresi Dagbitskiyda, Samarqand shahrida. Narxi 37 000 dollar narsalari bilan eng qizig'i dogovorni. Mana azizlar, kuxnamizga ham jaluzi qilingan, buni ko'rishingiz mumkin. Yorug'lik agar kerak bo'lsa, bemalol narsaga to'g'ri, mana yorug'lik ham bemalol kiradi. Ko'rishingiz mumkin azizlar. Polni ko'rib bo'ldingiz, juda ham chiroyli. Mana aboylar italyanskiy. Yana tamam patologlar xullas gipsokarton figura qildirilgan. Azizlar, mana ko'rib bo'ldingiz, kimga yoqqan bo'lsa biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kommentariyada nomerimiz bor. Reklama orqali uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz ham biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kommentariyada nomer bor. Va mana shu yerda qizil knopka chiqadi, shuni bosib qo'yinglar. 1000 ta like shuni bosib qo'ysangiz, albatta bu uyni egasi topiladi azizlar. Xullas, ko'pchilik sarson bo'lib yuribdi. Uy topolmasdan qidirib yurib, mashina qilib yuribdi. Shuning uchun sizlar olmasangiz ham like tugmasini bossang, albatta egasi o'zi topib oladi. Xudo xohlasa nasib bo'lsa. Narxi ham 37 000 dollar, uncha qimmat emas. Hamma narsasi ichida azizlar, ya'niki dogovorni. Azizlar, yana aytaman adresini, yana qayta aytaman. Dagbitskiyda, Samarqand shahrida joylashgan, 4-chi etajda Novostroyka, dokument, kadastr, hamma narsasi bor azizlar. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Rahmat.